Kelishim bilan aytiladi egalari. 1500 dan qo'yaylik, xudo xohlasa ozgina o't beramiz deb aytib turishuvdi, lekin sizlar uchun narxini sindirib qo'ydim. Chorsu bozorida akalar 3 etajli нежилой bino, biznes center, tayyor ishlab turgan bizneslari bilan срочно sotiladi. Bir kvadratini 1200 dollardan qo'yyapmiz. Chorsu bozorini центр ida umumiy 210 kvadrat. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Batafsil tushuntirib beraman. Xullas akalar, Chorsu bozori bilmagan odam bo'lmasa kerak. 300 metr atrofida Chorsu автостоянка si, Chorsu metrosi joylashgan bo'lyapti. Bu yoq tomon bozor bo'ladigan bo'lsa, bu yoq tomon sizlarni do'koninglar bo'ladi. Umumiy 3 etajli, har bir etaji 70 kvadratdan umumiy 210 kvadrat bo'lyapti. 3-etaji xohlasanglar ko'cha tomondan qilaman desanglar ham bolalar ijodiyotini ro'parasida joylashgan bo'lyapti. 100 metr atrofida Zarqaynar supermarketni ham ko'rishimiz mumkin. Ketma-ket biznes do'konlar, har qanaqa biznes center qilaman desanglar, bundan ortiq variant bo'lmasa kerak akalar. Bir kvadratini 1200 dollardan qo'yyapmiz. Pastda egalar nomerini qoldiramiz. Sunnatiga kelishtirib beriladigan joylari bor.